Happy New Year. Salom do'stlar. Bugun 31 dekabr, yangi yil. Hammani kripga otgan 2019 yildan tabriklayman. Nima orzu niyatni qilgan bo'lsanglar, ijobat bo'lsin. Yo'lima yangi yilni yaxshi kutib olasizlar, o'rtoq davrasidan, oila davrasidan qatta bo'lishidan qat'iy nazar. Men bugungi vlogim yangi yil tabrigi. Har xil shaharlardan tabriklar bor. Demak, sizga yo'qadim. Marhamat. Всем салют, Москва, Ташкент. Хочу поздравить всех с наступающим Новым годом. Всем пожелать счастья, любви, удачи. Пусть даже в такую холодную погоду вас все равно греет любовь и семейное благополучие. Поэтому всех люблю, всех целую, всех с наступающим Новым годом, друзья. Норвегияның Осло шәһәреннән ассаламу алейкум. Менә исемем Шәһәрдә Алиев. Хәмелеге кирәк килеп аткан 2019 ел. Oilaviy baxt, sihat salomatlik olib kelsin. 2018 yilda erisha olmagan yutuqlaringizga yoki maqsadlaringizga yoki orzularingizga 2019 yilda erish nasib qilsin. Agar mabodo Osloga mehmon bo'lib kelib qoladigan bo'lsangiz, albatta menga Instagramdan yoki boshqa kanallardan bog'lanishingizni va meni mehmonim bo'lishingizni tilab qolaman. Gaplashamiz. Hi, my name is Rahibullah. Happy New Year to everyone. Especially my country Pakistan and my friend country Uzbekistan. Thank you. Yangi yil muborak bo'lsin azizlar. Barchangizga barcha orzu niyatlar amalga oshsin. Har doimdagi agar bu videoni yoqqan bo'lsa like bosinglar, obuna bo'linglar, Instagramga ham obuna bo'linglar, ikkinchi vloglarni ko'rishguncha. Молчит экраны, я бы хотел вместе с ним просто забрать себя себе и держать и секси.